Arzonda sizlarga arzon haqda Dongfeng Glory 330S avtomobilni ko'rsataman. 1.5 litr motor bilan jihozlangan, holatlari yaxshi ekan. Gaz, propan ishlamaydi, yurmagan ekan, faqat benzin yurgan ekan. 30 qanchadir ming probeg ekan. Yangi mashina, 2023-yil. Kraskalari top-toza ekan, chiroyli ranglarda tonirovkalar qilib qo'yishgan. Xo'p, old tomon tonirovkasi yo'q, orqa tomonlariga tonirovkalar qilib qo'yishgan. Chiroyli holatda, 7 o'rindiqli, oilaviy mazah beradigan mashina, ko'jachi holida bemalol privativ tekshirib olishingiz mumkin. Xo'p, kalitini olib qo'yibdilar, egaligi eslardan chiqib qolgan bo'lsa kerak. 31 ming atrofida yurganda o'tdilar, tepalarida ham konsenlargacha bor. 7 o'rindiqli, mashinaning holati juda ham zo'r ekan. Xo'p, kraskasi top-toza, eng maza qiladigan joyi bunaqa mashinalarga обязательно shumka zaril. Eng yaxshi shumkalardan qilib qo'yishgan ekan. Mashinaga bundoq kelib, bundoq qilsanglar zo'r to'qilyapti. Yumshoq bo'ladi mashina ham. Holati zo'r ekan. 7 kishilik eshiklarni ochib yopishlari ham zo'r. Bu mashinani sizlarga eng arzon kanalimizda $8500 ga beraveramiz. O'lib qolinglar, bosib tashlaylik.